Och qoringa kofe ichish to'g'rimi yoki noto'g'ri? Demak, ertalab och qoringa kofe ichish salbiy ta'sirga ega. Buni sababi, ertalab uyg'onish bilan oshqozon bo'shlig'i bo'sh bo'ladi, ya'ni oshqozonda oshqozon shirasi ma'lum miqdorda, oz miqdorda bo'ladi. A bizni, masalan, insonni kofe ichish jarayonini tasavvur qiladigan bo'lsak, kofe odatda qaynoq ichiladi. Концентрированный, ya'ni крепкий kofe oshqozonga tushishi bilan bu oshqozonni shilliq qavatini ta'sirlantiriladi, ya'ni o'sha joyga термический, ya'ni issiqlik ta'siri ko'rsatib, qizarishlarga, shishlarga sabab bo'ladi. A surunkali ravishda kofeni och qoringa ertalablari iste'mol qilish oshqozon, ayniqsa oshqozonni o'zida surunkali kasalliklar, gastrit, даже eroziyalarga olib keladi.